I didn't know we were going to fight. Bizni jang qilishga qayerga yuborayotganlarini bilganimiz yo'q. Biz Suriyaga qaytishni xohlaymiz. Abdulloh nomi o'zgartirilgan suriyalik. U o'zi istamagan urushga aralashib qolgan. U BBC'ga xabar yubordi. Xabarda 2000 cha suriyalik Tog'li Qorabog'ga yuborilgani aytiladi. Prezident Asadga qarshi Suriya milliy armiyasi qo'mondoni 2000 dollarga chegarani qo'riqlash uchun Ozarbayjonga borasizlar deb aytdi. O'shanda tinchlik edi. Biz harbiy tayyorgarlikdan o'tmaganmiz. Abdullohning aytishicha Ozarbayjonga Turkiya orqali o'tishgan. Ularni Armanistonga chegara harbiy postida qoldirishgan. Bir necha kun o'tib, Tog'li Qorabog' urushi boshlangan. Bizga Ozarbayjon harbiy kiyimlarini kiydirib, qurol berib, harbiy texnikaga o'tirg'izishdi. Biz dushman qayerdaligini ham bilmas edik. So'ng bombardimon boshlandi. Odamlar qo'rqib yig'lashar, orqaga qaytishni xohlashar edi. Bu suriyaliklar askarlar emas, kambag'al tinch fuqarolar. Abdullohning so'zlariga ko'ra, bir necha suriyalik o'lganini ko'rgan. Biz Ozarbayjon rahbarlariga Suriyaga qaytmoqchi ekanimizni aytmoqchi bo'ldik. Lekin ular agar urush jabhasida jang qilmasak, bizni uzoq qamoq bilan qo'rqitishdi. Biz Badarg'adagi insonlarmiz. Biz Suriyaga qaytishni xohlaymiz. We want to return to Syria.